Bugungi kengash a'zolari bugungi kengash majlisimizda birlikda masalada mazkur o'tamiz. Birinchisi Abdullayev Sevaraxon Hasanovlar moliyaviy kuchlar asosida baholash metodologiyasini takomillashtirish mavzusidagi 18.03 va 18.07 moliya muomalasi va kredit hisobotlarida iqtisodiyot fanlari doktori uning darajasini olish uchun sertifikatini o'zbek moliya uchun qabul qilish rasmiy qo'yildi. Hozir ko'tarilgan tasdiqlab ikkinchisi Mamajonova Durdona moliyaviy hisobotni xalqaro standartlarga o'tadi. Buxgalteriya hisobotlarini iqtisodiyotni takomillashtirish masalalari buxgalteriya hisobi va audit bo'yicha PhD darajasini olish uchun tayyorlangan sertifikatni kengashga himoyaga qabul qilish rasmiy bu keyingisi Malayziyada mashhur Sodiqovlarning elektrotexnika sanoat korxonalari eksportini iqtisodiy mexanizmlarini takomillashtirish mavzusidagi sanoat iqtisodiyoti bo'yicha PhD darajasini olish uchun tayyorlangan sertifikatni kengashga himoyaga qabul qilish rasmiy belgiladi. Va to'rtinchi masala Davlat universiteti kurslari tartibida Xudoyberganov Nozonov menejment hisobligi bo'yicha iqtisodiyot falsafa doktorlik darajasini olish uchun tayyorlangan dissertatsiya himoyasi. Kun tartibi bo'yicha qo'shimchalar va savollar bor. Aslida tasdiqlansin. Rahmat, qarshilarga qarab qo'ying. Demek kun tartibini birinchi masalasiga o'tamiz. Abdullayev Sevaraxon tayyorlagan dissertatsiya ishini bugungi kengashga qabul qilish rasmiy qonunlar tashkiloti belgilash bo'yicha marhamat doktorantimizni shaxsiy Assalomu alaykum, hurmatli kengash raisi, kengash a'zolari, e'tiborlaringizga shaxsiy ma'lumotlarni havola etaman. Abdullayev Sevaraxon Hasanovna 1992-yilda O'sa shahrida tug'ilgan, millati o'zbek, ma'lumoti oliy. Abdullayev Sevaraxon Hasanovna 2012-2016-yillarda Farg'ona Politexnika institutini ishlab chiqarishda boshqaruv fakulteti iqtisodiyot kasbiy ta'lim yo'nalishini imtiyozli diplom bilan tamomlagan. 2016-2017 davomida Toshkent davlat iqtisodiyot universitetining iqtisodiyot mutaxassisligini magistraturasini tamomlagan. Abdullayeva 2018-2019 davomida iqtisodiyot kafedrasining assistent lavozimida faoliyat yuritgan. 2019-yilning dekabr oyida Farg'ona Politexnika institutini 08-00-03 sanoat iqtisodiyoti ixtisosligida tayanch doktoranturasiga qabul qilinib, 2021-yilda mazkur ixtisoslikda iqtisodiyot fanlari bo'yicha falsafa doktori PhD darajasini olgan. 2023-yilda Farg'ona davlat texnika universitetining 08-00-03 sanoat iqtisodiyoti ixtisosligida doktoranturaga qabul qilingan. Tadqiqot ishi natijalari O'zbekiston Respublikasi O'z to'qimachilik sanoat uyushmasi tarkibidagi korxonalar faoliyatiga joriy etilgan. Sevara Abdullayevani dissertatsiya ishi 2025-yil 28-noyabr kuni Farg'ona davlat texnika universiteti huzuridagi ilmiy darajalar beruvchi ilmiy kengash posidagi ilmiy seminar majlisini 9-sonli yig'ilishida muhokama qilingan va ilmiy kengashga himoyaga uchun qabul qilishga tavsiya etilgan. Rahmat, e'tiboringizga. Rahmat. Tadqiqotchini ma'lumotlari hujjatlari bo'yicha savollar bor. Ma'lumot uchun qabul qilinsin degan. Shaxslar bekorda yo'q. Bunga qaror loyihasi qanday tartibda? Qaror loyihasi qanday Farg'ona texnika universiteti doktoranti Abdullayev Sevaraxon Hasanovlarning to'qimachilik sanoat korxonasi
moliyaviy ko'rsatkichlar asosida baholash metodologiyasini takomillashtirish mavzusidagi 0803 va 0807 tashqi tavsiyalar bo'yicha iqtisodiyot fanlari doktorlik darajasi olish uchun tayyorlagan dissertatsiya ishi ilmiy kengashga himoyachi rasmiy amaliyotlar sifatida iqtisodiyot fanlari doktori Bakirov Umarov Ilhom Yo'ldashevich, iqtisodiyot fanlari doktori professor Kadirova Abdurahmon To'layevna, iqtisodiyot fanlari doktori professor Hamdonova Gavhar Abdusamatova hamda yetakchi tashkilot sifatida Andijon davlat universiteti belgilandi. Taklif berilgan. Agar mumkin bo'lsa, e'tiroz yo'q. Qaysi kitob bu bo'yicha? Bir xil kerak. Knowledge bo'yicha. 13 bo'yicha. 13 bo'yicha. Nol uch bo'yicha qanday jamoat qilyapti? Kadirov Abdullayev taklif berilyapti. Shu o'zgarishlar bilan qaror loyihasi qabul qilinadi. Aslida bu taraf. Xo'p, ikkinchi masalaga o'tamiz. Kun tartibidagi Xonadjon va Durdona adashlar hududining moliyaviy hisobotning xalqaro standartlariga o'tish davrida buxgalteriya hisobi raqamli hisobotga transformatsiya qilish takomillashtirish masalalari mavzusidagi buxgalteriya hisobi tahlil va audit hisobligi bo'yicha falsafa o'tkazildi. Marhamat, tadqiqotchini ma'lumotlari va Muhammadjonova Durdona Adashboy qizi 1998-yil 4-fevralda Andijon viloyati Sharg'on tumanida tug'ilgan. Millati o'zbek, oilali, 2 nafar farzandi bor. 2016-2020 yillarda Farg'ona politexnika instituti buxgalteriya hisob va audit yo'nalishini imtiyozli diplom bilan tamomlagan. 2020-2022 yillarda Farg'ona politexnika institutini buxgalteriya hisobi magistratura bo'limini yakunlagan. 2023 yildan buyon Farg'ona davlat texnika universitetida tayanch doktorant sifatida faoliyat olib bormoqda. Muhammadjonova Durdona Adashboy qizi chet tili va mutaxassis fanida malakaviy imtihonlarni muvaffaqiyatli topshirgan. Dissertatsiya ishi Farg'ona davlat texnika universiteti moliya va buxgalteriya hisobi kafedrasida bajarilgan. Ilmiy rahbar iqtisod fanlari doktori professor Ismoil Ibrohim Nabiyevich. Durdona Muhammadjonovani moliyaviy hisobotni xalqaro standartlariga o'tish davrida buxgalteriya hisobini raqamli iqtisodiyotga transformatsiyalashni takomillashtirish masalalari mavzusidagi dissertatsiya ishi 2025 yil 28 noyabr kuni Farg'ona davlat texnika universiteti huzuridagi ilmiy darajalar beruvchi ilmiy kengash qosidagi ilmiy seminar majlisini 9-sonli yig'ilishida muhokamadan o'tgan va ilmiy kengashga himoya uchun tavsiya etilgan. Rahmat e'tibor. Rahmat, tadqiqotchi ma'lumotlari shaxs hujjatlari bo'yicha savollar ma'qullansin yo'q. Qaror loyihasi berilgan. Mashqlarimiz Farg'ona davlat texnika universiteti doktoranti Muhammadjonova Durdona Adashboy qizining moliyaviy hisobotni xalqaro standartlarga o'tish davrida buxgalteriya hisobini raqamli iqtisodiyotga transformatsiya qilish takomillashtirish masalalari haqidagi 08-08 buxgalteriya hisobi iqtisodiy tahlil va audit hisobligida 5 yil dissertatsiyasi
bo'lsin. Hamda rasmiy abonentlar sifatida Andijon davlat texnika instituti buxgalteriya hisobi menejment kafedrasi professori Abdullayev Abdurahimov. Farg'ona davlat universiteti buxgalteriya hisobi va moliya kafedrasi dotsenti Achilov Abror Niyatqalovich. Yetarish tashkilot sifatida Namangan davlat texnika universitetidagi qaror loyihasi bo'yicha ma'qullar so'riga qarshilar betaraf bo'lib uchinchi masalaga o'tamiz. Bu tartibdagi Yusuf va mashhur sodiq kunlari elektr sanoat korxonalari eksport sanoatlarini rivojlantirishning iqtisodiy mexanizmlarini takomillashtirish mavzusidagi sanoat iqtisodiyoti ixtisosligida ilmiy darajasini olish uchun tayyorlangan dissertatsiya ilmiy kengash uchun qabul qilish, rasmiy abonentlar va yetakchi tashkilot belgilash. Rahbar professor Mo'minov tadqiqotchini ma'lumotlari va shaxsiy hujjatlarini tanishtirish. Ama Yusuf Mashhur Sodiqovni 1983 yil 16 yanvarda Farg'ona tumanida tug'ilgan, mehnati o'zbek oilaviy. 2002-2006 yillarda Farg'ona Politexnika instituti talabasi iqtisod bakalavr ta'lim yo'nalishini tamomlagan. 2020-2022 yilda Farg'ona Politexnika instituti menejment magistratura yo'nalishini tamomlagan. 2006-2019 yillarda Toshloq iqtisodiyot kollejida mutaxassislik fanlari o'qituvchisi 2021 yil sentyabrdan buyon Farg'ona Politexnika instituti iqtisodiyot kafedrasi assistenti lavozimlarida faoliyat olib borgan. Dissertatsiya tadqiqot mavzusi bo'yicha Mama Yusupova 2024 yil 25-iyunda Andijon davlat universitetida chet tili fanidan, Farg'ona Politexnika instituti esa sanoat iqtisodi yo'nalishi mutaxassislik fanida malakaviy imtihonlarni muvaffaqiyatli topshirgan. Mama Yusupovani dissertatsiya ishi 2025 yil 3-dekabr kuni Farg'ona davlat texnika universiteti huzuridagi ilmiy darajalar beruvchi ilmiy kengash qoshidagi ilmiy seminarning 10-sonli yig'ilishida muhokamadan o'tgan va ilmiy kengashda himoya qilish uchun tavsiya etilgan. Ilmiy rahbar iqtisod fanlari doktori professor Mo'minov. E'tiborli uchun rahmat. Rahmat. Tadqiqotchining ma'lumotlari va qaror loyihasi berilgan. Farg'ona davlat texnika universiteti bayon doktoranti Yusuf va Abdurahimov Elektrotexnika sanoat korxonalari mavzusidagi sanoat iqtisodiyoti ixtisosligi bo'yicha tayyorlangan dissertatsiya ishi ilmiy kengashga himoya uchun qabul qilinsin. Rasmiy abonentlar sifatida Andijon davlat texnika institutining axborot texnologiyalar kafedrasi professori Abdullayev Abdurahimov International School of Finance, Technology and Science instituti biznes boshqaruv kafedrasini qurib, yetakchi tashkilot sifatida Namangan davlat texnika universiteti belgilandi. Qaror loyihasi bo'yicha bunda menejmentdan a'zolarni bo'ladimi? Nol üçte burada imkaniyet geliyor. Başta ne oluyor? Ketma-ket o'qib qo'ygani uchun emas. Ma'lum bo'ladi.
Ulardi. Ketma ketadi keldi, aprel qo'lga keladi. Almashtirib qoldim. Almashtirib hisobda shuna ketib qoldi. Shuna bo'ladi. Islom aka yaxshi bo'ldi. Yani yetakchi tashkilotlar ishda ketib qolgan-ku, Namangan texnika fakulteti shuni Namangan davlat universitetida bo'lgan. bormi shu yo'nalish? Bo'lish bo'yicha Qodirjon aka. Hozirda yo'ldan bor. Yo'q, doktormi? Doktor emas. Ularda doktor bo'lsa yaxshi. Davlat texnikada bor. Universitet ham bo'ladi. Nimalarda universitetda hali yetakchi saboqasi yo'q. Kasbga yo'q. Lekin biz ishlamaymiz. Yetakchilar. Taklif beringlar bo'lmasa. Universitetda yo'qmi? Xorijdan. Xorij. Farg'ona davlat universiteti yetakchi tashkiloti. Demak, shu o'zgarishlar bilan qaror loyihasi tasdiqlashib, aslida rahmat. Xo'p. Endi keyingi masalaga o'tamiz. Bu navbatli masalamiz. Boyberganova Dilnoza Anvarjon qizining maintenance kostimiga esa maktabida o'qiyotgan tayyorlaydi. Super ish himoyasi. Merafqa to'g'ri fanlar professor Mo'minova Elmon rasmiy ahamiyatlar to'g'ri fanlar professor Arif Odil Maqulov yetakchilar anglomlarda chekildi. Faqat tadqiqotchini ma'lumotlari va hujjatlarini Zoyberganova Dilnoza Anvarjon qizi 1991-yil 9-aprelda Farg'ona viloyati Bag'dod tumanida tug'ilgan, millati o'zbek, oilali. 2012-yilda Farg'ona Politexnika institutini menejment bakalavr ta'lim yo'nalishini, 2016-yilda Farg'ona davlat universitetini iqtisodiyot mutaxassisligini tamomlagan. 2013-2014-yillarda Farg'ona davlat universiteti axborot resurs markazida mutaxassis, 2016-2017-yillarda Temurbeklar harbiy litseyida o'qituvchi, 2018-yilda Farg'ona Politexnika instituti magistratura bo'limida uslubchi, 2019-yilda Farg'ona Politexnika instituti iqtisodiyot kafedrasida kabinet mudiri, 2020-yil dekabridan 2024-yilga qadar Farg'ona Politexnika instituti iqtisodiyot kafedrasi assistenti lavozimlarida, 2025-yildan buyon Farg'ona davlat texnika universitetining menejment va marketing kafedrasida assistent lavozimida faoliyat olib bormoqda. Dissertatsiyaning tadqiqot mavzusi bo'yicha 16 ta ilmiy maqola, shundan 7 tasi O'zbekiston Respublikasi Oliy Aksiya komissiyasining doktorlik dissertatsiyalari, asosiy ilmiy natijalarini chop etish tavsiya etilgan ilmiy nashrlarda, bundan 3 tasi respublika va 4 ta xorijiy jurnallarda chop etilgan. Xudoyberganova ingliz tili va mutaxassislik fanlarida malakaviy imtihonlarni muvaffaqiyatli topshirgan. Dissertatsiya ishi Farg'ona davlat texnika universitetida bajarilgan. Ilmiy rahbar iqtisod fanlari bo'yicha iqtisod fanlari doktori professor Mo'minova Elnora Abdukarimovna. Xudoyberganovani dissertatsiya ishi Farg'ona davlat texnika universiteti huzuridagi ilmiy darajalar beruvchi ilmiy kengashga himoya uchun qabul qilingan. Himoyaga qabul qilingan. E'tiborlar uchun rahmat. Tadqiqotchini ma'lumotlari shaxsiy hujjatlari bo'yicha to'g'rilangan ma'lumot qabul qilinsin degan. Xo'p, unda tadqiqot fikrlar, tadqiqotni qisqacha ma'lumotlarni berishingizdan
Xonadonsiz. Assalomu alaykum, hurmatli kengash raisi va kengash a'zolari, hurmatli ustozlar. Sizlarning e'tiboringizga meva sabzavotlarini qayta ishlovchi korxonalarning boshqaruv mexanizmini takomillashtirish mavzusidagi dissertatsiya ishimizning yakuniy natijalarini havola etmoqchiman. Dunyo aholisi sonining muntazam o'sib borishi, qishloq xo'jaligidagi iqtisodiy muammolar, shuningdek iqlim sharoitini o'zgarishi natijasida yerlarning meliorativ holatini buzilishi va suv tanqisligini vujudga kelishi oziq-ovqat xavfsizligini global muammoga aylantirmoqda. BMTning oziq-ovqat va qishloq xo'jaligi tashkiloti ma'lumotlariga ko'ra, dunyo miqyosida ishlab chiqarilgan oziq-ovqat mahsulotlarining taxminan 3/1 qismi, ya'ni 1,3 milliard tonnaga teng hajmi qayta ishlanmasligi sababli isrof bo'lmoqda. Ushbu jarayonda qishloq xo'jaligi tarmoqlarini rivojlantirish strategiyalarini belgilash, jumladan meva sabzavotlarni qayta ishlovchi korxonalarning samarali boshqaruv jarayonlariga zamonaviy texnologiyalarni va innovatsion yondashuvlarni joriy etish orqali rivojlantirish va shu kabi muammolarni hal etishga qaratilgan ilmiy izlanishlar olib borish zarurati paydo bo'lmoqda. 2024-yilda jahonda meva sabzavotlarining bozor hajmi 767,33 milliard dollarni tashkil etdi. Mazkur ko'rsatkichning 2025-yildan 2034-yilga qadar yillik o'sish sur'ati 4,56 ga yetishi, 56% ga yetishi kutilmoqda. Meva sabzavotlar yetishtirishning rentabelligi, eksport qilish imkoniyatlari, narxlarning yil davomida barqarorligi bevosita ularning qayta ishlash darajasiga bog'liq. Shu bois meva sabzavotlarini qayta ishlovchi korxonalarda boshqaruv mexanizmlarini jahondagi tarmoq andozalariga moslashtirish, xususan eksportga yo'naltirilgan boshqaruv tizimlarini takomillashtirish muhim hisoblanadi. Dissertatsiya ishimizning maqsadi meva sabzavotlarini qayta ishlovchi korxonalarning boshqaruv mexanizmini takomillashtirish va samarali boshqarish bo'yicha taklif va tavsiyalar ishlab chiqishdan iborat. Qo'yilgan maqsaddan kelib chiqqan holda bir qator vazifalar belgilangan va ushbu vazifalar slaytimizda keltirib o'tilgan. Tadqiqotning obyekti sifatida Farg'ona viloyatida meva sabzavotlarini qayta ishlovchi korxonalar tanlab olingan. Sizlarning ruxsatingiz bilan tadqiqot natijasida olingan ilmiy yangiliklar bilan tanishtirsam. Birinchi ilmiy yangilik: meva sabzavotlarini qayta ishlovchi korxonalar faoliyatining raqobatbardoshlik darajasini baholash tizimi, past raqobatbardoshlik, o'sish imkoniyatlari mavjud lekin samaradorlik past, o'rtacha raqobatbardoshlik, yuqori raqobatbardoshlik mezonlarini kiritish orqali takomillashtirilgan. O'zbekistonda amalga oshirib kelinayotgan ijtimoiy-iqtisodiy islohotlarni va iqtisodiy tarmoqlarda faoliyat yuritayotgan korxonalarning faoliyatini barqaror rivojlantirish, ishlab chiqarish korxonalari va aholining eng zarur turdagi tovar-moddiy resurslarga bo'lgan ehtiyojlarini qondirish dolzarb masalalardan hisoblanadi. Meva sabzavotlarini qayta ishlovchi korxonalar mahalliy va xalqaro bozorlarda katta talabga ega bo'lgan mahsulotlarni yetishtiradi. Bu mahsulotlar nafaqat ichki bozorni sifatli oziq-ovqat bilan ta'minlash, balki tashqi bozorlar orqali milliy iqtisodiyotga valyuta tushumlarini keltirishda ham muhim ahamiyatga ega. Mamlakatimizda meva sabzavotlarini qayta ishlovchi korxonalar faoliyati iqtisodiy islohotlarning hozirgi bosqichida soha faoliyatini barqaror rivojlanishini ta'minlashda raqobat muhitini shakllantirish orqali ularni raqobatbardoshligini oshirish hamda meva sabzavot mahsulotlarini ishlab chiqarishda talab va taklif muvozanatiga erishish, shuningdek ichki va tashqi bozorda samarali faoliyat yurituvchi mexanizmlarni keng ko'lamda joriy qilinishi dolzarb vazifalardan bo'lib qolmoqda. Meva sabzavotlarini qayta ishlovchi korxonalar faoliyati raqobatbardoshligini baholash mezonlari har xil iqtisodiy ko'rsatkichlar va korxonaning amaliy faoliyati asosida shakllandi. Bu mezonlar korxona faoliyatini baholash va uning raqobatbardoshlik darajasini oshirish uchun zarur bo'lgan yo'nalishlarni aniqlashga yordam beradi. Biz tomonimizdan meva sabzavotlarini qayta ishlovchi korxonalar faoliyati raqobatbardoshlik darajasining integral ko'rsatkichlar orqali baholash mezoni taklif etilgan bo'lib, quyidagi integral ko'rsatkichlar orqali baholash tizimi takomillashtirilgan. Meva sabzavotlarini qayta ishlovchi korxonalarning boshqaruv samaradorligini baholash ko'rsatkichlari asosida hisob-kitob ishlari amalga oshirildi
va Farg'ona viloyatidagi klaster korxonalar yuqoridagi mezon asosida guruhlandi. E'tiboringizga havola etilgan ushbu slaydda Ustigan korxonasining raqobatbardoshlik darajasi korxona statistik ma'lumotlari asosida integral ko'rsatkichlar orqali ishlab chiqilgan. Mazkur ilmiy tavsiyani joriy etilishi natijasida korxonalarning texnologik quvvati, eksport salohiyati va resurs tejamkorligini tezkor aniqlash, har bir raqobatbardoshlik toifasi uchun alohida boshqaruv siyosatini ishlab chiqish, boshqaruv personali tomonidan raqobatbardoshlik ko'rsatkichlarini yillar kesimida kuzatib borish va o'zgarishlar dinamikasini tahlilini olib borish imkoniyatlari yaxshilangan. Ikkinchi ilmiy yangilik. Meva sabzavotlarini qayta ishlash korxonalarida eksport faoliyatini boshqaruv mexanizmini Good Agricultural Practices, BRCGS va Quality Management System xalqaro mezonlari asosidagi takomillashgan shaklda ishlab chiqilgan. Iqtisodiyotda chuqur tarkibiy o'zgarishlar mamlakatimiz eksport salohiyatini mustahkamlash, eksport hajmini barqaror oshirish va uning tarkibida ijobiy o'zgarishlarga erishishda eng muhim omilga aylandi. Mamlakatimizda qishloq xo'jaligi mahsulotlari eksportini yanada rivojlantirish yuzasidan ko'plab islohotlar amalga oshirilmoqda. Meva sabzavotchilik va chorvachilik tarmoqlarida eksport qilinuvchi asosiy 10-15 ta mahsulot turi bo'yicha eksportni oshirish strategiyasini ishlab chiqish, qishloq xo'jaligi va oziq-ovqat mahsulotlarining eksport hajmini 2030-yilga kelib 20 milliard AQSh dollariga yetkazish vazifalari belgilandi. Hozirgi kunda respublikamiz qishloq xo'jaligi mahsulotlarining ko'plab turlarini yetishtirish, ishlab chiqarish, saqlash va qayta ishlash hamda eksport salohiyatini oshirish borasida katta imkoniyatga ega. Lekin bu imkoniyatlardan hozircha yetarlicha foydalanilayotgani yo'q. Mamlakat eksport salohiyatining yuksalishida qishloq xo'jaligi muhim ahamiyatga ega. Eksportyorlar mahsulotlarini qadoqlash masalasiga e'tibor qaratmayotganligi, biroq mazkur masalalarni yechish uchun hukumat tomonidan bir qator qarorlar qabul qilinganligi, ko'plab davlatlar bilan hamkorlik shartnomalari tuzilganiga qaramay mahsulotlarni xalqaro bozorlarda qiyinchilik bilan sotmoqda. Buning asosiy sabablari esa milliy brendning mavjud emasligi va mahsulotlarning xalqaro standartlarga mos emasligi. Yuqoridagi yo'nalishlarni inobatga olgan holda meva sabzavotlarini qayta ishlovchi korxonalarning eksport salohiyatini oshirish mexanizmini ishlab chiqish zarurati mavjudligini ko'rishimiz mumkin. Meva sabzavotlarini qayta ishlash korxonalarida eksport faoliyatini boshqarish mexanizmi Global Gap, BRCGS va ISO xalqaro standartlari mezonlari asosida takomillashtirishga qaratilgandir. Mazkur yondashuv korxonaning mahsulot sifatini oshirish va kadrlar malakasini oshirish orqali takomillashtirish hamda meva sabzavotlarini qayta ishlovchi korxonalar faoliyatini innovatsion va tashqi bozorlarga yo'naltirilgan tarzda rivojlantirish maqsadida korxona boshqaruv tizimida bir qator yangi funksional bo'limlar tashkil etish orqali ishlab chiqarish, qayta ishlash va eksport faoliyatini yagona sifat hamda xavfsizlik tizimi asosida boshqarish imkonini beradi. Ushbu xalqaro standartlar mezonlari asosida ishlab chiqilgan integratsiyalashgan boshqaruv mexanizmi meva sabzavotlarini qayta ishlash korxonalarida mahsulot va xavfsizligini oshirish, ishlab chiqarish samaradorligini ta'minlash, eksport talablari va xalqaro sertifikatlar bilan muvofiqlikni kafolatlash imkonini beradi. Natijada korxonalar xorijiy bozorlar ishonchini qozonadi, eksport hajmi va barqarorligini oshiradi, raqobatbardoshlikni kuchaytiradi va ichki boshqaruv tizimini xalqaro standartlarga mos darajada rivojlantiradi. Shuningdek, respublikamizning tashqi savdo aylanmasi 2024-yilda 65,93 milliard dollar, shundan eksport 26,94 milliard dollarni tashkil etgan bo'lsa, bu aylanmada meva sabzavot eksporti qariyb 1,5 milliard dollarni yoki 2023-yilga nisbatan 31,2% ga oshganini ko'rishimiz mumkin. Quyidagi slaydimizda meva sabzavot mahsulotlarining eksport salohiyatiga ta'sir qiluvchi omillar belgilab olindi. So'nggi yillarda meva sabzavot mahsulotlariga bo'lgan talab ortib bormoqda. Bugungi kunda eksport qilingan meva sabzavotlarimiz dunyoning turli burchaklarigacha yetib boryapti. Oxirgi yillarda mahsulotlarni MDH mamlakatlaridan tashqari yirik tashqi bozorlar Xitoy, Germaniya, Turkiya, Janubiy Koreya, Yaponiya, Boltiq bo'yi davlatlari Hindistonga eksport qilish yo'lga qo'yildi.
Mamlakatimizda qishloq xo'jaligi mahsulotlarini yetishtirish va qayta ishlashda mahsulot sifatining yaxshilanishi, qadoqlash jarayonlarida zamonaviy texnologiyalarning qo'llanilishi hisobiga dunyoda o'zbek mahsulotlari, ayniqsa gilos, anor, qovun, quritilgan mevalar, yong'oq va uzumga bo'lgan talab ortib bormoqda. Navbatdagi slaydimizda sizlarning e'tiboringizga meva sabzavotlarini qayta ishlovchi korxonalarning eksport salohiyatini oshirish mexanizmini havola etilgan. Ushbu mexanizm xalqaro standartlar asosida mahsulot sifati va kadrlar malakasini oshirishga hamda yangi boshqaruv strukturalarini tashkil etishga qaratilgan bo'lib, meva sabzavotlarini qayta ishlovchi korxonalar tomonidan yangi bozorlarni o'rganish, logistika va yetkazib berish tizimini yaxshilashga qaratilgan. Mazkur ilmiy yangilikni joriy etilishi natijasida meva sabzavotlarini qayta ishlovchi korxonalarda mahsulot sifati va xavfsizligini xalqaro standartlar talablar moslashuviga, ishlab chiqarilayotgan mahsulotlarga elektron sertifikat berilishiga va bu orqali mahsulotning kelib chiqishi, qayta ishlovdan o'tish jarayonlari hamda sanitar nazorat to'g'risidagi ma'lumotlar bazasini shakllantirilishiga, shuningdek mahsulotlarning xalqaro bozorlarda raqobatbardoshligini ortishiga va eksport hajmini oshirishga erishilgan. Uchinchi ilmiy yangilik. Meva sabzavotchilik sohasidagi hududiy klasterlarning resurslardan samarali foydalanishga qaratilgan bozor samaradorligi, tashkiliy moslashuvchanlik, foydalanishga qaratilgan vertikal va gorizontal boshqaruv tizimi ilmiy, moliyaviy, huquqiy, ijtimoiy va raqamli boshqaruv sektorlarini integratsiyalash orqali takomillashtirilgan. Xorijiy mamlakatlar tajribasidan ko'rishimiz mumkinki, insoniyatning birlamchi ehtiyojlaridan bo'lgan oziq-ovqat va qishloq xo'jaligi mahsulotlariga bo'lgan talabni qondirish borasida amalga oshirilayotgan har qanday chora-tadbirlar davlatning ijtimoiy iqtisodiy rivojlanish darajasini belgilaydi. Shu bois qishloq xo'jaligida meva sabzavotchilik mahsulotlarini yetishtirish hajmini, tarmoqning samaradorlik darajasini, tayyor mahsulotlarning eksport salohiyatini oshirish maqsadida meva sabzavotchilik klasterlarini tashkil etish muhim ahamiyat kasb etadi. Mazkur masala yuzasidan mamlakatimiz hukumati tomonidan ham bir qator chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. Mamlakatimiz qishloq xo'jaligi sohasida tashkil etilgan klasterlar tarkibida jadal suratlar bilan meva sabzavotchilik klasterlari ortib bormoqda. 2023 yil yakuni bo'yicha meva sabzavotchilik klasterlari 136 dan tashkil etgan bo'lsa, yaqin 6 oy davomida 147 taga yetganini ko'rishimiz mumkin. Bunday holda o'z navbatida meva sabzavotchilik klasterlarini samarali boshqarish tizimini takomillashtirish zarurligini keltirib chiqaradi. Meva sabzavotchilik klasterlarida boshqaruv jarayonlariga ta'sir etuvchi omillarni nazariy tahlil qilishda, boshqaruv samaradorligini baholashda jarayon obyekti sifatida mahsulotlarni ishlab chiqarishdan tortib iste'molchiga yetkazib berishgacha bo'lgan faoliyatdagi boshqaruv munosabatlarini yuzaga keltiruvchi yuqoridagi asoslangan talab va taklifning shakllanishiga ta'sir ko'rsatuvchi omillar o'rganildi. Hamda meva sabzavotchilik tarmog'ida hududiy klasterlarni shakllantirish mexanizmi taklif etildi. Mazkur ilmiy yangilikning joriy etilishi natijasida hamkor o'temlarda olib borilayotgan ilmiy tadqiqot natijalari to'g'ridan-to'g'ri qo'llanishiga, moliya va huquq sektoridagi subyektlar o'rtasidagi munosabatlarning shaffofligini ta'minlashga, ishchi xodimlarning mehnat sharoitlari hamda ular uchun ijtimoiy himoya tizimini yaxshilanishiga, resurslar harakatini tezkor monitoringini amalga oshirishga xizmat qiladi. 4-chi ilmiy yangilik. Meva sabzavotlarni qayta ishlovchi korxonalar uchun bozor samaradorligi, iqtisodiy natijadorlik, tashkiliy moslashuvchanlik, logistika va ta'minot zanjirini boshqarish ko'rsatkichlarini o'z ichiga olgan marketing strategiyasiga asoslangan tashkiliy iqtisodiy mexanizm ishlab chiqilgan. Respublikamizning meva sabzavotchilik tarmog'idagi korxonalar boshqaruvini samarali tashkil etishda ham bir qator vazifalarni hal qilishni talab qiladi. Ularning asosiysi korxonalarni boshqarishda samarali tashkiliy iqtisodiy mexanizmlarni joriy etish, ularning ishlab chiqarish jarayonlarini modernizatsiya qilish, innovatsion texnologiyalarni tatbiq etish va resurslardan oqilona foydalanish imkoniyatlarini kengaytiradi. Shuningdek, ushbu mexanizmlarni takomillashtirish korxonalar rentabelligini oshirish, moliyaviy barqarorlikni mustahkamlash va eksport ko'lamini kengaytirish uchun muhim omil hisoblanadi. Xususan, Farg'ona viloyatida meva sabzavotlarini qayta ishlovchi korxonalarni boshqarishning joriy holati
bir qator imkoniyatlar va muammolarni o'z ichiga oladi. Ushbu muammolarni hal etish uchun oziq-ovqat va qayta ishlash sanoatini barqaror rivojlantirishning tashkiliy iqtisodiy mexanizmini shakllantirish zarurligini ko'rishimiz mumkin. Yuqoridagilarni inobatga olib, biz tomonimizdan meva sabzavotlarini qayta ishlovchi korxonalarni boshqarishda marketing strategiyasiga asoslangan tashkiliy iqtisodiy mexanizm takomillashtirishga qaratilgan taklif va tavsiyalar ishlab chiqildi va mas'ul ilmiy yangilikni joriy etilishi natijasida xarajatlarni optimallashtirish orqali rentabellik darajasini o'sishiga, mahsulot sifatini yaxshilanishiga va eksport hajmining ortishiga, mahsulotni yetkazib berish davrining qisqarishiga, boshqaruv elastikligi va qarorlar samaradorligining ortishiga hamda barqaror mijozlar bazasi shakllanishiga muvaffaq bo'lgan. Dissertatsiya ishi mavzusini tadqiq etishda meva sabzavotlarini qayta ishlovchi korxonalarning boshqaruv mexanizmini takomillashtirish masalalarini nazariy, uslubiy va amaliy tahlilni amalga oshirish natijasida bir qator xulosalar berildi. Ushbu xulosalar dissertatsiya avtoritetida va quyidagi slaydlarda o'z aksini topgan. Hurmatli kengash ishtirokchilari, e'tiboringiz uchun rahmat. Rahmat savollaringiz uchun. Birinchi savolingizda mevalar va rezavorlar berilgan. Rezavorlarga, ya'ni biz malina, ko'k rezavorlar, ya'ni chernika, qora smaragdina, jiyda navlarini ko'ramiz. Shu yerda ozgina e'tiborsizlik bor. Ikkinchi savolida rus tili qismida ozgina xatolik bo'ldi. E'tibor bermay qolibmiz.
O'zini e'tibordan chetda qo'yib, tadqiqotchilarimizni bu narsalarga e'tibor qaratamiz. Birinchi savolingizda mamlakatimizda meva-sabzavotlarni qayta ishlab korxonalarda asosan sport menejmenti, ISO sertifikatlari, Global Gap, organik, halol, BRCGS kabi sertifikatlar amal qiladi. Mamlakatimizdagi qayta ishlovchi korxonalarda asosan Global Gap va sport menejment sertifikatlariga ega. Global Gap sertifikatini olgan korxona dunyoni 137 ta davlatiga chiqish imkoniyatiga, eksport qilish imkoniyatiga ega bo'lsa, organik sertifikati mavjud korxona esa dunyoning barcha davlatlariga chiqish imkoniyatiga ega bo'ladi. Ushbu sertifikatlarni joriy etilishi natijasida korxona raqobatbardoshligini oshishi, tashqi savdo aloqalarining yaxshilanishiga, eksport salohiyatini ortishiga hamda xalqaro standartlar mezonlariga rioya qilgan holatda mahsulotni sifati va chiqaruv kadrlar malakasini oshishiga xizmat qiladi. Ikkinchi savolingiz, bu sertifikatlarni mamlakatimizda akkreditatsiyadan o'tgan sertifikatlash markazlari beradi. Konsultonligi tomonidan joriy qilingan, tashkil etilgan, O'zbekistonda tashkil etilgan Atyap International Service kompaniyasi qishloq xo'jaligi mahsulotlarini tahlilini olib borish bo'yicha uning xulosalari orqali, laboratoriya xulosalari orqali dunyoni 50 dan ortiq davlatlariga sertifikat berish imkoniyatiga ega bo'ladi. Bundan tashqari, prezidentimiz tashrif bilan Samarqandga tashrif davomida ham bilan hamkorlikda xuddi shunday sertifikatlash maqsadida to'rtinchi mexanizmimiz, ya'ni meva-sabzavotlarni qayta ishlovchi korxonalar uchun bozor samaradorligi, iqtisodiy natijadorlik, tashkiliy moslashuvchanlik, logistika va ta'minot zanjirini boshqarish ko'rsatkichlarini kiritish orqali marketingga yo'naltirilgan tashkiliy iqtisodiy mexanizm ishlatilgan. Bunga ko'ra, meva-sabzavotlarni qayta ishlovchi korxonalarini eski yondashuvlardan zamonaviy innovatsion yondashuvlarga o'tish taklifi berilgan. Ya'ni tashkiliy jihatlarni sanab o'tadigan bo'lsak, ishlab chiqaruvchilar bilan qishloq xo'jaligi mahsulotlarini yetishtiruvchilar o'rtasida shartnomalar tuzish, tayyorlash savdo korxonalarini funksiyalarini ta'minlash uchun zaruriy infratuzilmani yaratish, yana erkin xarid narxlarini belgilashda ishtirok etish, qishloq xo'jaligi mahsulotlarini xarid qilish hajmini rejalashtirish kabi
ishlarini yaratishga qaratiladi va xarid qilingan qishloq xo'jaligi mahsulotlaridan foydalanish yo'nalishlarini tanlab olgan holatda qishloq xo'jaligi bozorini o'rganish va marketing strategiyasiga tadqiqotlariga asoslangan talabni aniqlash orqali korxona iqtisodiy natijadorlikka erishadi. Ya'ni daromadlarni aniqlash, foyda hisob-kitobi, sotuv narxlarini belgilash, korxona o'z-o'zini moliyalashtirish kabi iqtisodiy natijaga erishadi. Ikkinchi savolingiz, mamlakatimiz bir qancha mamlakatlar bilan xorijiy hamkorlik, ya'ni tajribalarni o'rganish bo'yicha ishlar olib borilyapti. Xususan, mamlakatimiz Xitoy, Yaponiya, Chili, Italiya tajribalaridan foydalanilyapti. Shuningdek, O'zbekiston agro pastiga Yaponiyaning ilg'or tajribasini joriy qilish bo'yicha kelishuvga erishildi. Bu bo'yicha hamkorlik ishlari olib borilyapti. Ya'ni Farg'ona oziq-ovqat institutida Yaponiyaga agro mutaxassislarni yetishtirish uchun yapon tili markazlarini joriy qilish ishlari ham olib borilyapti. Biz shundan aytishimiz mumkinki, Yaponiya tajribasi O'zbekistonga mos tajriba deb aytsak.
Asos ikkinchi mexanizm qishloq xo'jaligi mahsulotlarini manbalarini aniqlab olgan holatda marketingga yo'naltirilganlik asosida tashkiliy iqtisodiy mexanizmi ishlab chiqildi. Ya'ni tashkiliy iqtisodiy marketing yondashuvi asosida tashkiliy iqtisodiy mexanizmni bir qancha turlari, shakllari chuqur tahlil qilindi. Unga ko'ra ishlab chiqaruvchilar bilan qishloq xo'jaligi mahsulotlarini yetkazib berish bo'yicha shartnomalar tuzish, erkin xarid narxlarida ishtirok etish, qishloq xo'jaligi mahsulotlarini xarid qilish hajmini rejalashtirish hamda ular yig'ma savdo korxonalari tomonidan moddiy texnik bazasini yaratish, qanaqadir bir xomashyo resurslar bilan ta'minlashga o'z hissasini qo'shish, ya'ni zaruriy infratuzilmani qo'shish. Bundan maqsad asosiy an'anaviy marketing strategiyasiga zamonaviy marketing strategiyasini taklif qilish. Ya'ni ilgari bozorda o'rganmasdan mahsulot sotilganda ushbu mexanizmga ko'ra tashkiliy tomon jihatni aytadigan bo'lsak, avval bozor talabi, bozor mijoz va raqobatni talab yaniladi. Ikkinchi o'rinda mijozning xohish istaklari inobatga olinadi va imkoniyatlari inobat. Ya'ni mijoz bozor raqobatni ular xohlagan va imkoniyatlariga qaragan holatda mahsulot ishlab chiqarishga qaratiladi. Endi shu asnoda ular tashkiliy mustaqilligini tashkil etadigan bo'lsa, iqtisodiy natijadorlikka korxona erishadi. Tashkiliy mustaqillik bilan iqtisodiy natijadorlikni integratsiya qilgan holat. Betida ikkinchi mexanizmimizda meva sabzavotlarini qayta ishlovchi korxonalarning qishloq meva sabzavotchilik sohasida hududiy klasterlarda resurslardan samarali foydalanishga qaratilgan mexanizm ishlab chiqilgan. Ko'ra ilgari har bir xo'jalik alohida faoliyat yuritgan. Klaster bo'yicha yetishtirish, ishlab chiqarish, marketing, eksport va saralash zanjirlari jiddiy ravishda bir-biriga bog'lanib hamkorlik qilib ishlashgan. Biz taklif qilgan mexanizmda esa boshqaruv sektorlarini ilmiy, moliyaviy, ijtimoiy, mahalliy boshqaruv sektorlarini yagona tizimga birlashtirib, integratsiya qilish orqali takomillashtiradi. Endi bu natijasida korxona resurslardan samarali foydalanish optimallashtiriladi, qochishlar kamaytiriladi, samaradorligiga, boshqaruv jarayonlariga raqamlashtirishni joriy qilish orqali klaster samaradorligi ortadi. Ishchi xodimlarni malakali mehnat sharoitlari hamda ular uchun ijtimoiy himoya tizimini yaxshilashga qaratilgan samarali faoliyat tashkil etiladi. Endilikda barcha sektorlar klaster ichida xizmat qilish taklif etiladi. Sabzavotlarni qayta ishlovchi korxonalar faoliyati raqobatbardoshlik darajasini baholash mezonlari bo'yicha ishlab chiqilgan. Ya'ni bu mezonga ko'ra korxonani 4 toifaga ajratib olish orqali baholangan. Ya'ni past raqobatbardoshlik, o'rtacha raqobatbardoshlik, o'sish imkoniyatlari mavjud, lekin samaradorlik past, yuqori raqobatbardoshlik orqali olingan. Ushbu ko'rsatkichda yo'ldan 100 gacha bo'lgan interval oralig'idagi yo'ldan 100 ballgacha bo'lgan interval
huquqlarini barcha bo'yicha bezonlar tashkil etilgan. Undan Madinada to'rtta hovli mavjud edi. Ya'ni ishlab chiqarilgan eng mos hozirgi ikkita ya'ni
Alo, assalomu alaykum.